Assalamu alaykum kadirli kanalımız obunachilari hamda pavlona ishqibozlari. Bugungi video pavlona haqida bo'ladi. Sortlari M1, FT, Shantun sortlaridan. Hozir mana yomg'ir yog'ishiga qaramasdan yomg'irdan oldin kala olingan pavlona nihollarimiz sotuvda tayyor. Bu kimga kerak bo'lsa murojaat qilishlari mumkin. Pavloniya o'zi nima edi? Uni Pavloniyani hozir 2 yildan beri o'zlaring YouTube'da tomosha qilib kuzatib bo'layotganlar o'zi nimaligini biladi. Bilmaganlar uchun Pavloniya Xitoydan keltirilgan, Xitoydan yaratilgan daraxt bo'lib, eng tez o'suvchan hamda xo'p tez materialga taq bo'ladigan yog'och mebel material. Sasnaga buni materiali sasnaga teng. Hozir taqqoslashyapti mana sasna bilan. Hamda qayish uchun mebelga juda chidamliligi, mebel qilganda ham o'zini yo'qotmasligi darajasi yuqori bo'lgani uchun Rossiya, Qozog'istonda ham ikkilish boshlangan. O'zi katta-katta plantatsiyalar qilish boshlangan. Mana hozir shu haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Pavloniya hozir juda sho'x daraxt bo'ladi bu. Suvga, suvsiz yerga, suvlik yerga asosan tez o'sadi. Chunki buni asosan o'suvchanligi tez o'suvchanligi 90% suvga bog'liq. Suvini bermasangiz qurib qoladi. Mana shu hozir 6 oylik pavloniya niholchalari. Bular 2 metr, 2 metr asosan metrga bog'liq emas. Asosan mana bu tanasidagi tomirlarni aytib o'qsanglar, tanasiga bog'liq. Tanasi yo'g'ongina istivollari yo'g'oni ingichkasi, mana ingichkarog'i, suvollari. Shular shunga qarab bu o'zgaruvchan bo'ladi. Xo'p. Kimga mana shu pavloniya daraxtlari kerak bo'lsa, nihollari kerak bo'lsa hamda pavloniyani ildiz qalamlari, qalamchalari kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilishlari mumkin. Zakazlar olinyapti. Hozir fevral oyiga zakazlar nasib bo'lsa yakunlaydi qoldik. Endi mart oyiga zakazlarni olyapmiz. Ildiz qalamchalar mana xohlagancha bor. Sortlarni addin-addinni qilib taqlanapti. Mana sortlari, Shantun sorti. Mana bulari M1 sort. FT sortli bor. Mana bu hozir nihollar M1 sortidan M1 sort. Mana shular endi 15 mingdan 30 ming, 35 minggacha har xili bor. Bu endi katta kichikligiga qarab narxi belgilanadi. Pavloniya ikki biznes qilmoqchi bo'lganlar taklif qilamiz. Uzoq muddat o'ylanmas kerak. Yillar davomida tomoncha qilmas kerak. Buni sразу ikish kerak. Ko'rgan zahoti zakaz qilib ikish kerak. Risk hozir ikki mana daromad bor. O'tgan yil ekilgandi. Bahor oyida ekkandik. 2000 ta ekkandik. Mana hosili nasib bo'lsa bu yil buni sotgandan keyin xo'p 2000 ta ekkan bo'lsak 15 million xarajat qilgan bo'lsak xarajatimiz endi 35-40 million, daje 50 millionni tashlab beradi. 50 millionni tashlab beradi. Mana shu qalamchalardan buni ildizi ham koni foyda. Ildiz qalamchalari 4-5 santimetrdan qilib sotiladi. Bunday qilib kesib sotiladi. Bu mana shu ildiz qalamchasidan ko'karib ketaveradi. Bir marta ektiz bo'ldi. O'zi 2 yilga sota olmaysiz. Ildiz qalamchasidan ko'paytirib ikkurasiz. Kimga kim kerak bo'lsa mana shu pavloniya nihollari bemalol aloqada chiqaveringlar. Telefon raqamlarimiz 97-587-0105 raqamiga bemalol telefon qilib dastlabki xizmatlari bor. Xo'p, endi dastlabki minimum 100 ta olganda dastlabki xizmat tekin bo'ladi. Sog' bo'lasizmi, omon bo'lasizmi?